O'rtoqlar, qarilar, bugun biznikiga Samarqandli bir singlim mehmonga keldilar. O'zbekistondan keltirgan paxtagul choynak piyolalarda ularni mehmon qilib kutdim. O'zimcha milliy idishlarimiz bilan mehmonimni lol qoldiraman desam, ular mana qangi bir-biridan chiroyli shirin somsalar bilan bizni siylab, yana ham meni hayratlantirdi. Hayratlantirganlarining sababi bu somsalar duxovkada emas, qozonda pishgan somsalar. Xudo xohlasa bir kun agar nasib qilgan bo'lsa, mana shunaqa somsani retsepti bilan albatta kanalimda video chiqarishga harakat qilaman. Va Amerikada o'zbek idishlari hamda o'zbek milliy taomlari deymizmi, shularni sizlarga ko'rsatgim keldi. Nigoraxon, men rahmat sizga. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Katta rahmat.